1 avgustdan boshlab ko'pchilik odamlar e'tibor bermasa, keyin jarima ortiqcha to'lov, hujjat qaytishi yoki xizmatdan vaqtincha foydalana olmaslik kabi muammolarga duch kelishi mumkin. Men bugun aynan shu yangi qoidalarni oddiy tilda tushuntirib beraman. Kimga ta'sir qiladi, kim xavotir olmasligi mumkin, qaysi joylarda odamlar ko'p xato qiladi va hozirdan qanday tayyorgarlik ko'rish kerak. Bu ma'lumot faqat tadbirkorlar yoki haydovchilarga emas, deyarli har bir oilaga, har bir ishchi, talaba, pensioner, uy egasi va xizmatlardan foydalanadigan odamga tegishli. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozirroq kanalga obuna bo'ling va like bosib qo'ying, chunki bunday o'zgarishlarda eng katta zarar odatda xabarsiz qolgan odamga tegadi. Avval ko'p tartiblar, qog'oz, og'zaki kelishuv yoki keyin to'g'rilab olamiz degan yondashuv bilan yurardi. Masalan, kommunal to'lovda qarzdorlik borligini odam ba'zan faqat xizmat cheklanganda bilib qolardi. Hujjat topshirishda qaysi ma'lumot yetishmayotgani aniq ko'rsatilmasdi. Odam bir idoradan ikkinchi idoraga qatnab yurardi. Ish joyida shartnoma, soliq, sug'urta yoki rasmiy ro'yxatdan o'tish masalalari hamma vaqt ham tartibli yuritilmasdi. Ayrimlar avtomobil jarimasini kech ko'rar, ayrimlar subsidiya yoki nafaqa uchun ariza topshirib, nima sababdan rad etilganini tushunmasdi. Endi esa asosiy o'zgarish shundaki, davlat xizmatlari, to'lovlar, ro'yxatlar, arizalar va nazorat jarayonlarida raqamli tekshiruv kuchayadi. Bu nimani anglatadi? Men buni oddiy misol bilan tushuntiraman. Avval siz biror xizmatga ariza berganingizda mutaxassis qog'ozlarni ko'rib, ma'lumotni qo'lda solishtirishi mumkin edi. Endi ko'p holatda tizim avtomatik ravishda qarzdorlik, yashash manzili, pasport ma'lumotlari, kadastr, soliq, jarima, oilaviy tarkib, ish haqi yoki boshqa bazalardagi ma'lumotlarni solishtiradi. Agar bitta ma'lumot mos kelmasa, ariza to'xtashi yoki rad etilishi mumkin. Bu o'zgarishning yaxshi tomoni ham bor. Agar hamma ma'lumot to'g'ri bo'lsa, odam kamroq yuradi, ariza tezroq ko'riladi, ortiqcha qog'oz talab qilinmaydi. Lekin yomon tomoni shuki, eski xatolar endi ko'rinmay qolmaydi. Masalan, uy sizning nomingizda, lekin kadastrda maydon noto'g'ri yozilgan bo'lsa, kommunal hisob raqam boshqa odam nomida qolgan bo'lsa, telefon raqamingiz eski pasportga ulangan bo'lsa, jarima to'lanmagan bo'lsa yoki ish joyingizni rasmiy ko'rsatmagan bo'lsa, muammo aynan kerakli paytda chiqadi. Eng avvalo, 1 avgustdan boshlab odamlar 3 ta narsaga alohida e'tibor berish kerak. Shaxsiy ma'lumotlar to'g'riligi, majburiy to'lovlar holati va hujjatlarning mosligi. Men buni har bir yo'nalish bo'yicha ochib beraman. Birinchi yo'nalish shaxsiy ma'lumotlar. Pasport yoki ID karta ma'lumotlari, doimiy yashash manzili, telefon raqami, familiya ism sharif yozilishi, tug'ilgan sana va JSH raqami turli bazalarda bir xil bo'lishi kerak. Masalan, siz bank ilovasida ism familiyangizni bir ko'rinishda, soliq tizimida boshqa ko'rinishda, kadastrda esa eski pasport bilan ro'yxatda ko'rsatilgan bo'lishingiz mumkin. Avval bunday farq katta muammo bermasdi. Endi esa ariza topshirganda tizim ma'lumotlar mos emas deb qaytarishi mumkin. Hayotiy misol olaylik. Bir ayol bola puli yoki moddiy yordam uchun ariza beradi. Oilada eri 2 farzandi bor. U manzil bo'yicha mahallaga murojaat qiladi. Lekin tizimda uning eri eski manzilda ro'yxatda turgani chiqadi. Natijada oilaviy tarkib noto'g'ri ko'rinadi, daromad hisob kitobi ham boshqacha chiqadi. Ayol men hammasini to'g'ri topshirdim deb o'ylaydi. Lekin muammo uning arizasida emas, bazadagi eski manzilda bo'ladi. Shuning uchun 1 avgustdan keyin har bir inson o'z ma'lumotini oldindan tekshirishi kerak. Ikkinchi yo'nalish kommunal va majburiy to'lovlar. Elektr, gaz, suv, chiqindi, issiqlik, soliq, jarima kabi majburiyatlar endi ko'p xizmatlarga bevosita yoki bilvosita ta'sir qilishi mumkin. Men bu yerda bitta narsani aniq aytaman. Hamma qarzdorlik ham darhol barcha xizmatlarni to'xtatadi degani emas. Lekin qarzdorlik borligi ko'p jarayonda sizga noqulaylik yaratadi. Masalan, uy oldi sottisida, kadastr hujjatini yangilashda, hisob raqamini boshqa nomga o'tkazishda, ayrim subsidiya yoki imtiyozlarni rasmiylashtirishda qarzdorlik chiqib qolishi mumkin. Misol uchun bir oila kvartirani sotmoqchi. Ular xaridor topdi, kelishuv tayyor. Notarius yoki tegishli tizim tekshirganda chiqindi to'lovi bo'yicha bil daqimsin 1000 so'm. Elektr bo'yicha 220 ming so'm, mol mulk solig'i bo'yicha 400 ming so'm qarzdorlik chiqdi. Jami 900 ming so'm. Bu katta pul bo'lmasligi mumkin. Lekin bitimni shu kuni yakunlashga xalaqit beradi. Xaridor kutmaydi, narxni tushirishni so'raydi yoki umuman fikrdan qaytadi. Mana shuning uchun men har doim aytaman, qarzdorlikni bitim kuni emas, kamida 7 yil mumkin oldin tekshiring.
Uchinchi yo'nalish ish va daromad masalasi. Rasmiy ishlaydigan odam uchun ish beruvchi shartnoma, soliq, ijtimoiy to'lovlar, ish haqi ma'lumotlarini to'g'ri yuritishi kerak. Norasmiy ishlayotgan odam esa ayrim xizmatlarda daromadini tasdiqlay olmay qiynalishi mumkin. Masalan, kredit olishda bank sizda rasmiy daromad ko'rinmayapti deydi. Subsidiya olishda tizim daromad aniqlanmadi yoki aksincha. Eski ma'lumot bo'yicha yuqori daromad chiqardi deb rad javob beradi. Kim ko'proq xavotir olishi kerak? Birinchi navbatda hujjatida eski ma'lumot qolganlar. Ikkinchidan, uy-joy oldi sottisi, ijara, kadastr, meros, ipoteka yoki subsidiya bilan shug'ullanayotganlar. Uchinchidan, kommunal qarzi borligini aniq bilmaydiganlar. To'rtinchidan, jarimalarni vaqtida tekshirmaydigan haydovchilar. Beshinchidan, norasmiy ishlaydigan yoki ish beruvchisi hujjatlarini kechiktiradigan odamlar. Oltinchidan, nafaqa, moddiy yordam, bola puli, imtiyozli kredit yoki kompensatsiya olmoqchi bo'lgan oilalar. Kim unchalik xavotir olmasligi mumkin? Agar sizning ID kartangiz yangilangan bo'lsa, yashash manzilingiz to'g'ri bo'lsa, kommunal to'lovlar vaqtida to'langan bo'lsa, ish joyingiz rasmiy bo'lsa, soliq va jarimalarda qarzingiz bo'lmasa, hujjatlaringiz bir-biriga mos bo'lsa, siz uchun yangi tartib ko'proq qulaylik beradi. Chunki tizim sizni tezroq aniqlaydi. Ortiqcha hujjat so'rash ehtimoli kamayadi va arzangiz silliq o'tadi. Keling, yana bir real holatni ko'raylik. Talaba yotoqxona kontrakt to'lovi bo'yicha imtiyoz yoki ta'lim krediti uchun murojaat qiladi. Uning otasi rasmiy ishlamaydi. Onasi esa yakka tartibdagi tadbirkor bo'lgan, lekin faoliyatini yopgani tizimda to'liq rasmiylashtirmagan. Oilaning real daromadi past, lekin ba'zida eski tadbirkorlik faoliyati yoki noto'g'ri ma'lumot ko'rinadi. Natijada talaba nega rad bo'ldi deb hayron qoladi. Sabab ko'pincha arizaning o'zida emas, bazalarda tozalanmagan ma'lumotlarda bo'ladi. Yana bir misol, haydovchi mashinasini sotmoqchi, u bir yil oldingi kamera jarimasini unutgan. Jarima 16 ming so'm bo'lgan. Keyin ustiga qo'shimcha xarajatlar yoki majburiy ijro bilan bog'liq muammolar paydo bo'lgan. Mashina oldi sotisi kuni bu chiqib qoladi. Odam men xabar olmaganman deydi. Lekin tizim uchun eng muhim narsa xabar olganingiz emas. Majburiyat bajarilmaganidir. Shuning uchun haydovchilar 1 avgustdan keyin emas, hoziroq jarimalarni tekshirishi kerak. Endi eng muhim qismga o'tamiz. Hamma qo'yda ham bir xil qo'llanmaydi. Ayrim istisnolar bor. Ayrim joylarda odamlar noto'g'ri tushunadi. Ayrim nozik holatlar esa keyin katta muammoga aylanadi. Birinchi nozik joy, qarzdorlik har doim ham sizning aybingiz bo'lmasligi mumkin. Lekin uni aniqlash va to'g'rilash mas'uliyati ko'pincha baribir sizga tushadi. Masalan, siz kvartirani 3 yil oldin sotib olgansiz, lekin chiqindi yoki suv hisob raqami eski egasi nomida qolgan. To'lovni qilib yurgansiz. Ammo tizimda abonent boshqa odam. Keyin biror ariza berganda mos kelmaslik chiqadi. Siz men to'lab kelganman deysiz. Ular esa hisob raqamni nomingizga o'tkazing deydi. Demak, faqat to'lash yetmaydi. Hisob raqami ham to'g'ri nomda bo'lishi kerak. Ikkinchi nozik joy, propiska yoki doimiy ro'yxat bilan real yashash joyi farqi. Ko'pchilik odam Toshkentda, viloyat markazida yoki boshqa tumanda yashaydi. Lekin doimiy ro'yxati ota-onasining uyida qolgan. Oddiy hayotda bu bilinmasligi mumkin. Lekin bola bog'cha, maktab, poliklinika, subsidiya, mahalla yordami, kommunal, normativ yoki boshqa xizmatlarda manzil muhim bo'lib qoladi. Agar tizim sizni boshqa hududda ko'rsatsa, xizmat olishda savol tug'iladi. Bu ayniqsa ijarada yashaydigan oilalar uchun dolzarb. Uchinchi nozik joy, oila tarkibi. Er-xotin rasmiy ajrashmagan, lekin alohida yashaydi. Farzand bir joyda, ota boshqa joyda ro'yxatda. Buvining uyida nevaralar ro'yxatda turadi, lekin real yashamaydi. Bunday holatlarda nafaqa, yordam, subsidiyada daromad va oila tarkibi noto'g'ri hisoblanishi mumkin. Men ko'p ko'rgan holat. Oila bizning daromadimiz kam deydi. Lekin tizimda ro'yxatda turgan boshqa qarindoshning daromadi ham qo'shilib ketadi. Natijada ariza rad etiladi. Shuning uchun kim qayerda ro'yxatda turganini aniqlashtirish juda muhim. 4-chi nozik joy, muddatlar. Odamlar ko'pincha 1 avgustdan boshlansa, 1 avgust kuni borib tekshiraman deb o'ylaydi. Bu xato. Chunki tizimda xatoni to'g'rilash ba'zan bir kunda bitmaydi. Masalan, kadastr ma'lumotini tuzatish uchun ariza, tekshiruv, mutaxassis xulosasi kerak bo'lishi mumkin. Kommunal hisob raqamini nomga o'tkazish uchun mulk hujjati, shaxsni tasdiqlovchi hujjat, eski abonent ma'lumoti talab qilinishi mumkin. Jarima to'langandan keyin ham tizimda yangilanishi uchun vaqt ketadi. Demak, bugun tekshirish ertangi muammoni kamaytiradi. 5-nozik joy,
ariza rad etilgan bo'lsa, bu har doim yakuniy qaror degani emas. Agar sizga rad javobi kelsa, avvalo sababini yozma yoki elektron ko'rinishda oling. Sizga to'g'ri kelmadi degan umumiy gap yetarli emas. Qaysi band bo'yicha, qaysi ma'lumot asosida qaysi hujjat yetishmagani yoki qaysi qarzdorlik sabab bo'lgani aniq bo'lishi kerak. Shundan keyin tuzatish kiritsangiz, qayta murojaat qilish imkoniyati bo'ladi. 6-nozik joy, firibgarlar. Har safar yangi qo'yda chiqqanda men sizga tezlashtirib beraman, qarzni o'chirib beraman. Jarimani bazadan olib tashlayman, subsidiya chiqarib beraman degan odamlar ko'payadi. Men buni qat'iy aytaman. Rasmiy to'lovni faqat rasmiy ilova bank, kassalar yoki davlat xizmatlari orqali qiling. Hech kimga karta raqamingizni, SMS kodni, pasport rasmini, ID karta nusxasini, elektron imzo kalitini ishonib bermang. Elektron imzo ayniqsa xavfli. U bilan sizning nomingizdan ariza topshirish, shartnoma tuzish, majburiyat olish mumkin. 7-nozik joy. Imtiyozli toifalar, pensionerlar, nogironligi bo'lgan shaxslar, kam ta'minlangan oilalar, ko'p bolali oilalar, talabalar yoki ayrim kasb egalari uchun alohida yengilliklar bo'lishi mumkin. Lekin imtiyoz avtomatik berilmaydigan holatlar ham bor. Masalan, siz imtiyozga haqlisiz, lekin hujjatingiz tizimga kiritilmagan bo'lsa, xizmat sizni oddiy foydalanuvchi sifatida ko'radi. Shuning uchun imtiyozga ega odamlar o'z maqomini tasdiqlovchi hujjatlarni yangilab, tegishli bazalarda ko'rinayotganini tekshirishi kerak. 8-nozik joy, ijara. Ijarada yashaydiganlar va uyini ijaraga beradiganlar uchun hujjat masalasi tobora muhimlashadi. Og'zaki kelishuv qulay tuyuladi, lekin muammo chiqqanda hech kimni himoya qilmaydi. Ijarachi kommunal to'lovni qilganini isbotlay olmay qolishi mumkin. Uy egasi esa mulkida kim yashayotganini rasmiy ko'rsata olmasligi mumkin. Agar bola bog'cha yoki maktabga borishi vaqtincha ro'yxat. Poliklinika biriktiruvi yoki boshqa xizmat kerak bo'lsa, ijara shartnomasi katta rol o'ynaydi. Endi men sizga aniq nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Buni murakkablashtirmang. Bir kun vaqt ajrating va oilangiz bo'yicha asosiy tekshiruvni qiling. Birinchi qadam, shaxsiy hujjatlarni tekshiring. ID karta yoki pasport amal qilish muddati, familiya, ism sharif yozilishi, tug'ilgan sana, she'r, doimiy yashash manzili to'g'riligini ko'ring. Doimiy yashash manzili to'g'riligini ko'ring. Agar yaqinda niki o'zgarishi, pasport almashish bo'lgan bo'lsa, eski ma'lumotlar qayerdadir qolmaganini aniqlang. Davlat xizmatlari markazi, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali yoki tegishli rasmiy ilovalar orqali ma'lumotlarni tekshirish mumkin. Ikkinchi qadam, kommunal to'lovlarni alohida ro'yxat qiling. Elektr, gaz, sovuq suv, issiq suv chiqindi, issiqlik, uy-joy shirkat yoki boshqaruv kompaniyasi to'lovlari bo'yicha hisob raqamlarini yozib chiqing. Har birda 3 ta narsani tekshiring. Abonent kimning nomida, qarzdorlik bormi, oxirgi to'lov tizimida ko'ringanmi? Agar hisob raqam eski egasi, ota-onangiz yoki vafot etgan qarindosh nomida qolgan bo'lsa, uni to'g'rilash choralarini ko'ring. 3-qadam, soliq va jarimalarni tekshiring. Mol-mulk solig'i, yer solig'i, transport bilan bog'liq jarimalar. Sud yoki majburiy ijrodagi qarzdorliklar bor yo'qligini aniqlang. Haydovchilar kamer jarimalarini alohida ko'rsin. Ba'zan jarima kichkina bo'ladi, lekin vaqtida e'tibor berilmagani uchun ish majburiy ijroga o'tadi. Bu esa bank kartalariga cheklov, chiqish taqiqi yoki boshqa noqulayliklarga olib kelishi mumkin. 4-qadam, oilaviy tarkib va ro'yxat masalasini aniqlang. Uyda kim ro'yxatda turibdi? Real kim yashashyapti? Farzandlar qayerda ro'yxatda? Turmush o'rtog'ingizning manzili mosmi? Agar siz yordam, subsidiya, bola puli, bog'cha, maktab yoki tibbiy xizmat bilan bog'liq murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, bu juda muhim. Kerak bo'lsa mahalla, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi yoki davlat xizmatlari markazi orqali ma'lumotni yangilang. 5-qadam, ish va daromad hujjatlarini tartibga keltiring. Agar rasmiy ishlasangiz, ish beruvchidan mehnat shartnomangiz, ishga qabul qilingan sana, oylik maoshingiz va soliq to'lovlari to'g'ri yuritilayotganini aniqlang. Agar yakka tartibdagi tadbirkor bo'lsangiz, faoliyat holatingiz, soliq qarzingiz, hisobotlaringiz joyida ekanini tekshiring. Agar faoliyatni yopgan bo'lsangiz, u bazada ham yopilgan bo'lishi kerak. Faqat men ishlamayapman deyish yetmaydi. Tizimda qanday ko'rinayotganingiz muhim. 6-qadam, hujjat nusxalarini tayyorlab qo'ying. ID karta, nikoh guvohnomasi, farzandlar tug'ilganlik guvohnomasi, mulk hujjati, kadastr hujjati, ijara shartnomasi, nogironlik yoki imtiyoz hujjati, talabalik ma'lumotnomasi, daromad ma'lumotnomasi kabi hujjatlarning sifatli elektron nusxasini saqlang. Rasmlar xira.
kesilgan yoki noto'g'ri tushirilgan bo'lsa, ariza qaytishi mumkin. Har bir fayl nomini tushunarli qiling. Masalan, ID karta, kadastr, nikoh guvohnomasi deb ajrating. 7-qadam ariza yozishda aniq bo'ling. Agar davlat xizmatlari markaziy bo'lsangiz yoki onlayn murojaat qilsangiz, umumiy gap yozmang. Masalan, ma'lumotimni to'g'rilab bering degandan ko'ra, kadastr hujjatida uy maydoni noto'g'ri ko'rsatilgan. Amaldagi hujjat bo'yicha tekshirib tuzatishni so'rayman deb yozing. Qarzim yo'q degandan ko'ra, falon hisob raqam bo'yicha falon sanda to'lov qilganman. To'lov tizimda aks etmagan, tekshirib berishingizni so'rayman deb yozing. Aniq murojaat tezroq ko'riladi. 8-qadam har bir murojaat uchun tasdiq oling. Og'zaki gapga ishonib ketmang. Ariza raqami, qabul qilingan sana, mas'ul tashkilot nomi, javob muddati bo'lishi kerak. Agar sizga rad javobi berilsa, sababini yozma ko'rinishda oling. Keyin shu sabab bo'yicha tuzatish kiriting. Agar xodim faqat og'zaki tushuntirsa, siz muloyimlik bilan iltimos rad etish sababi yoki yetishmayotgan hujjatni yozma ko'rsatib bering deb so'rang. 9-qadam. Oilangizdagi katta yoshdagilarga yordam bering. Ota-onalarimiz, buvilarimiz, bobolarimiz ko'pincha ilova, SMS, elektron imzo, onlayn to'lovlardan ehtiyot bo'lib foydalanadi yoki umuman foydalana olmaydi. Ularning nomida uy, yer, kommunal hisob raqam yoki eski qarzdorlik bo'lishi mumkin. Yil avgustdan keyin muammo chiqmasligi uchun ularning hujjatlarini ham tekshirib bering. Ayniqsa pensiya kartasi, telefon raqami, imtiyoz hujjati va kommunal hisoblar mosligini ko'rish kerak. 10-qadam. Shubhali xabarlarga ishonmang. İlk avgustdan hamma pul to'laydi. Bugun to'lamasangiz hisobingiz yopiladi. Jarimani yarim narxida o'chirib beramiz. Subsidiyani kafolatlaymiz degan xabarlar kelsa, avval rasmiy manbani tekshiring. Rasmiy qaror, vazirlik yoki idora sayti, davlat xizmatlari portali, bankning rasmiy ilovasi va ishonch telefonlari bor. Men har doim bitta qoidani tavsiya qilaman. Pul to'lashdan oldin manbani tekshiring, hujjat berishdan oldin kim olayotganini aniqlang. SMS kodini esa hech kimga aytmang. Yana bir muhim maslahat. Agar sizda hozir katta ish rejalashtirilgan bo'lsa, masalan uy sotish, mashina sotish, kredit olish, subsidiya uchun ariza berish, farzandni bog'cha yoki maktabga joylash, ijara shartnomasi tuzish, merosni rasmiylashtirish. Unda oxirgi kunga qoldirmang. Har bir jarayon uchun kamida 10-15 kun oldin hujjatlarni ko'rib chiqing. Chunki bitta xato chiqqanda uni tuzatishga vaqt kerak bo'ladi. Demak, 1 avgustdan asosiy o'zgarish shuki, hujjatlar, to'lovlar, qarzdorliklar va shaxsiy ma'lumotlar bo'yicha tartib yanada aniqroq va raqamli nazoratga yaqinroq bo'ladi. Kimning ma'lumoti to'g'ri, qarz yo'q hujjatlari joyida bo'lsa, u yutadi, kamroq yuradi, tezroq xizmat oladi. Ortiqcha muammoga duch kelmaydi. Kim esa keyin bilamiz, baribir o'tib ketadi. Eski holichab qolaversin deb yursa, kerakli paytda arizasi qaytishi, jarimasi chiqishi yoki ishi kechikishi mumkin. Men sizga maslahat beraman. Bugunoq ID kartangizni, yashash manzilingizni, kommunal to'lovlarni, soliq va jarimalarni, oilaviy tarkibni, ish va daromad hujjatlarini tekshiring. Muammo topsangiz asabiylashmang, uni yozma murojaat bilan tartibli hal qiling. Eng muhimi, rasmiy manbalardan foydalaning va shubhali odamlarga hujjat yoki pul bermang. Sizningcha bu yangi tartiblar odamlar uchun qulaylik yaratadimi yoki aksincha ko'proq qiyinchilik tug'diradimi? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Chunki bunday o'zgarishlarda bir kun oldin bilgan odam bir oy oldinga chiqib oladi.